Assalomu alaykum ahli guruhga. Mana Sherobodda yakunlanayotgan ishimizdan videosyomkalar. Mana bu tomoni karnisli fasadimiz bo'ldi. Nasib bo'lsa oynalar, svetlarga qo'yib berdik. Bu tomonni ham boshqa fason bo'lishi kerak edi. Uy egalari o'shandan qilib beringizlar, iloji boricha dedi. Buni tushirib berdik, nasib bo'lsa. Mana ozroq ish qoldi. Svetlar bo'lishi kerak. Svetlar bo'ldi, nasib bo'lsa. Bu tomonni Sherobodda o'zlarini ustalar qilgan. Qoshini bu yoqda biz qilganmiz. Hasan tilladan boshlanadi. Bunday yoqqan bo'lsa, like, podpiska.